assalomu alaykum aziz youtube kuzatuvchilar mana bugun biz to'qimjazliqlarni ko'rsatamiz mana original kumush to'qimjazliqlar toza kigizdan bo'lgan ko'pchilik murojaat qilishadi to'qimjazliqni zakaz qilsak bo'ladimi deyishadi zakazga tayyorlaymiz to'qimjazlig'imiz чисто kumush komplektniki mana boshqa to'qim jazliqlarga nisbatan 2 e, qavat qo'shib qalin qilib yasalgan juda mustahkam mana original to'qim jazliq buni narxi 2,5 million so'm to'qim jazliqni originali 2,5 million so'm buni kelishamiz endi bozordagi to'qim jazliqlarga nisbatan 2 qavat ko'rpachasida ham qo'shilgan 2 qavat yostiqchasi ham mana qalin otlarni bosmaydigan juda mustahkam mana ko'rsatib o'tamiz juda qalin to'qim jazliq qalinligi mana qo'l bilan buklashni iloji yo'q mana shu mana original kumush to'qim jazlig'i bu mahsulot чисто teridan charmdan yasaladi o'rtasi charm qilmaydi nimagaki havo kirishi uchun mana shunday mana ko'pchilik so'rashadi mana shu mana yostiqchalari mana ko'ringlar juda qalin juda sifatiga gap yo'q narxini kelishamiz manzil samarqand shahar registon maydoni oldida eski zavod chorrahasida joylashgan telefon raqamlar kodi to'qsonlik ikki yuz yigirma to'rt nol ikki oltmish yetti telefon raqamlar mana shu to'qim jazliqlar mana ko'ringlar qalin qilib zakazga tayyorlaganmiz narxini kelishamiz narxi ikki yarim million endi bozorda sotadiganga nisbatan ancha qalin qilib yasalgan shuni hisobiga ozgina qimmatroq ko'pchilik telefon qilib shunaqa to'qim jazliqni murojaat qilishadi shuning uchun mana zakazga tayyorlab qo'ydik kimga kerak bo'lsa telefon qilib murojaat qilinglar